Viloyat hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, qo'pol qoida buzarliklarga chek qo'yish hamda shu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarning oldini olish maqsadidagi reyd tadbirlarining navbatdagisi Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Xonqa tumanida o'tkazildi. Orqa eshik o'ng taraf oynasini, orqa eshik chap taraf oynalarini karafilonga o'rnatib qo'yishsiz. Bormi? Turamiz. Ya orqa mashinada qan o'xshadi. Yanizda yo'qmi? Yanimda yo'q. Qovulmay turibman. Mayalag'anim 3 kunmi, 4 kunmi bo'ldi. Yana davom etish kerak. Karafilonga ijro ruxsat namosi yo'qligi sababli transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yib turamiz o'rtoq haydovchi. Haydovchilik guvohnomasi yo'q yoningizda, o'rtoq haydovchi. Tushuntirib bo'ldi. Tegishli hujjatlaringiz yo'qligi sababli, davlat raqam belgingiz yo'qligi sababli avtomashinangizni vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yib turamiz. O'rtoq haydovchi, xavfsizlik kamaridan foydalanmagansiz, to'xtatib turibman, tegishli hujjatlaringiz yo'q, to'g'rimi? Ha, aslan, to'g'risini aytdim. Haydovchilik guvohnomasi, transport vositasi qayd qilish guvohnomasi, sug'urta bo'yicha tegishli hujjatlaringiz yo'q yoningizda, me'yoriy hujjatlaringiz. Tegishli hujjatlaringiz yo'qligi bois transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yib turamiz. Tegishli hujjatlaringiz yoningizda yo'qligi sababli avtomashinangizni vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yib turamiz o'rtoq haydovchi. E'tirozingiz bormi? Aslida har bir haydovchi avtotransport vositasiga o'tirib, yo'lga chiqishdan oldin barcha hujjatlari joyida ekanligini tekshirishi va avtotransport vositasining texnik soz holatda ekanligiga aniq ishonch hosil qilishi lozimligi bu yo'l harakati qoidalarida ham belgilab qo'yilgan. Shunday ekan, soha xodimlarining maqsadi kimgadir moddiy ziyon yetkazish yoki kimnidir haqoratlash emas. Haydovchilarning yo'llarda harakatlanish chog'ida madaniyatli bo'lishlari va yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini ta'minlash hamda bu orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishdan iboratdir.